Sizlarga ma'lumki, Temuchin 1155-1227 yillarda yashab o'tgan Mo'g'ullar hukmdori. U 1206 yilda Onon daryosi bo'yida o'ziga Chingiz laqabini olib, o'zini hukmdor deb e'lon qiladi. Va aynan o'sha paytdan boshlab Mo'g'ullarning keng ko'lamdagi istilolari boshlanadi. Chingiz xon dastlab 1206 yilda Turkiy qabilalardan bo'lgan Nayman qabilalarini bo'ysundiradi. Va undan keyin Uyg'urlarga qarshi harakatlarni boshlaydi. 1207-1208 yillar oralig'ida Yalansoy havzasi bo'ylari hududini o'ziga bo'ysundiradi. 1211-1215 yillar davomida Shimoliy Xitoy hududlarini Chingiz xon egallaydi va o'sha vaqtda Xitoyning poytaxti bo'lgan Tizin, ya'ni hozirgi Pekin shahri Chingiz xon tomonidan egallanadi. Va aynan Xitoyni egallanishi Chingiz xonga o'zlarining zamonaviy qurollari bilan ta'minlash imkonini yaratadi. Xitoy hududi bo'ysundirilgandan keyin Chingiz xon Sharqiy Turkiston va Yetisu hududida joylashgan Qushlik davlatiga qarshi harbiy harakatlarni boshlaydi. Va 1218-19 yillar oralig'ida Qushlik davlatini o'ziga bo'ysundiradi. Qushlik xon davlati tugatilgandan keyin Chingiz xonning chegarasi Gobi sahrosidan Tianshanning g'arbiy etaklarigacha bo'lgan hududlarni o'z ichiga oladi. Va o'z navbatida Xorazm shohlar davlati hududi sarhadlariga yetib keladi. Va bu ikkala davlat o'rtasida urush bo'lishi muqarrar edi. Xorazm shohlar davlati ham bu paytga kelib o'zining cho'qqisiga chiqqan edi. Ya'ni o'zini Iskandar Soniy deb atagan Alovuddin Muhammadning qo'l ostida 27 mamlakat hukmdorlari tobi edi. Dastlab bu ikki buyuk davlat o'rtasida o'zaro elchilik aloqalari boshlanadi. Birinchilardan bo'lib Xorazm shoh 1216 yilda Bahouddin Roziy boshchiligidagi elchilarni Chingiz xon huzuriga jo'natadi. Bahouddin Roziy boshchiligidagi elchilarni Chingiz xonni o'zi kutib oladi va u elchilardan Xorazm shohga quyidagi gaplarni aytib yuboradi. Ya'ni o'zini sharqni hukmdori, Xorazm shohni esa g'arbni hukmdori deb ataydi. Bu arada keyinchalik Chingiz xon 1218 yilda o'zi asli kelib chiqishi Xorazmlik bo'lgan Mahmud Yalovoch boshchiligidagi elchilarni jo'natadi. Xorazm shoh elchilarni poytaxt Urganchda emas, Buxoroda qabul qiladi. Chingiz xon elchiliklar o'rganish natijasida shu narsani tushunib yetadiki, Xorazm shohlar saltanati tanazzulga uchrayotganligi juda yaxshi bo'ladi. Sababi chekka o'lkalardagi butun o'sha qala hokimliklarini qipchoqlar egallagan edi. Va ular xohlagan vaqtda demak qalalarni tashlab ketishi mumkin edi. Muhammad Xorazm shoh umrini oxirida davlatni mustahkamlash uchun maxsus davlat kengashi tashkil etadi 6 kishidan iborat, lekin bu kengash ham o'zini samarasini bermaydi. Chingiz xon 1218 yilda o'zidayoq juda katta 500 tuya va 450 savdogardan iborat karvonni Xorazm shoh huzuriga jo'natadi. Va bu karvon yo'lda kelayotganda Otrarda, ya'ni hozirgi Sirdaryo bo'yida joylashgan Otrar qalasida qala hukmdori Inolchiq yoki G'oyirxon deb ataydi, Inolchiq tomonidan talanadi. Bundan g'azablangan Chingiz xon Kafroch ibn Bug'ro boshliq 2 mulozimini Xorazm shoh huzuriga jo'natadi. Va bu jo'naltirilgan elchilar Inolchiqni topshirishni, talangan karvonni to'lashni talab etadi. Xorazm shoh Kafroch ibn Bug'roni o'ldirib, qolgan mulozimlarni soqol ulug'larini olib, oyoq-qo'llarini sindirib, ularni orqaga qaytarib yuboradi. Va aynan mana shu karvonni talanishi, elchilarga bo'lgan bu munosabat ikki hukmdorning o'rtasida urushni boshlanishiga bahona bo'ladi. Va Chingiz xon 19 yilning kuziga kelib harbiy harakatlarni boshlaydi. Chingiz xon qisqa vaqtlar ichida, ya'ni 1019 yilning kuzidan 1221 yilgacha bo'lgan vaqt oralig'ida Xorazm shohlar davlatini tugatadi. Chingiz xon 200 minglik qo'shin bilan Xorazm shoh sarhadlari hududiga kirib keladi va u qo'shinni demak 3 qismga bo'ladi. Asosiy demak o'tirorni qamal qilish uchun 2 o'g'lini qoldiradi. Jo'jiboshliq o'g'lini demak Sirdaryo etaklariga
Alloh noyan Sukayt Cherbi sarkardalarini ham Sirdaryoning o'rta oqimidan yuqori bo'lgan Banokan, Jan shaharlarini egallash uchun jo'natadi va o'zi asosiy qo'shin bilan Buxoro tomonga yo'l oladi. Manbalarda qayd etilishicha, O'tror qamali 5 oy davom etgan va 5 oylik qamaldan keyin O'tror egallanadi. O'tror qamalida Qoracha hoji boshlik askarlar o'z qo'shinlari bilan Chingizxonga chiqib taslim bo'ladi va Chingizxon ularni barchasini qatl ettiradi. Va karvona talashida asosiy aybdor bo'lgan Inolchiqni, demak, asir olib, uni Samarqandga olib kelib, Samarqandda qiynab o'ldirishadi. Va Chingizxon asosiy qo'shin bilan 20-yilning fevralida Buxoroga yetib keladi va Buxoro 16 fevral kuni taslim bo'ladi. Buxorodan keyingi hududda Samarqand shahri turar edi va 20-yilning mart oyida Samarqand shahrini ham Chingizxon egallaydi. Aynan Samarqandni egallashda Ko'ksaroydan turib Chingizxonning o'zi qo'shinga boshchilik qiladi va Samarqand egallanishda ham Chingizxon o'zini harbiy hilalarini ishlatadi. Natijada uning hilasiga aylangan Qanglo boshli 30 minglik qo'shin Chingizxonga o'z ixtiyori bilan taslim bo'ladi va taslim bo'lganlarning barchasini Chingizxon keyin qilichdan o'tkazib qirib yuboradi. Bu arada Sukayt Cherbi va Aloq Noyan Jo'ji boshchiligidagi qo'shinlar Sirdaryoni, demak, o'rta oqimidan shaharlar birin ketin egallanadi. Jumladan bir oylik qarshiliklardan keyin Xo'jand shahri ham, ya'ni Sirdaryoning suv ikki joyda joylashgan Xo'jand shahri ham Mo'g'ullar tomonidan egallanadi. Va bu Xo'jand shahrining hokimi Temur Malik Sirdaryoda o'ziga sollar yasab Jaloliddin huzuriga ketadi. 1221-yilda Chingizxon qo'shini, demak, Urganch qamalini boshlaydi va Chingizxon eng katta talofatlarni ham aynan mana shu Urganch qamalida oladi. Manbalarda qayd etilishicha, Urganch qamali 7 oydan oshiq davom etgan va Urganchni egallashda ham Chingizxon harbiy hila ishlatadi. Urganch qamalida bilasizlarki, o'sha Najmiddin Kubro nomi bilan mashhur bo'lgan Kubraviya tariqasining asoschisi muhim rol o'ynagan. Chingizxon Najmiddin Kubroning dovrug'ini eshitgan edi. Shuning uchun ham u maxsus elchilari orqali Najmiddin Kubroga nomo yo'llaydi va qarindoshlari bilan Urganchdan chiqib ketishi va unga hech qanaqa ta'ziq o'tmasligi haqidagi taklifni bildiradi. Lekin Najmiddin Kubro bu takliflarni rad etadi va vatan himoyasi uchun, demak, halok bo'ladi. O'sha vaqtda Najmiddin Kubro 76 yoshda edi. Hatto bu manbalarda bor, Najmiddin Kubro qarshilik ko'rsatib vafot etgan vaqtda Mo'g'ul jangchilari u vafot etgandan keyin ham uni qo'lidagi bayroqni tortib olisha olmagan ekan. Shunday qilib 7 oylik qamaldan keyin Urganch ham vayronaga aylantiriladi. U yerdan 100 ming nafar hunarmand, ayol, bolalarni Mo'g'ulistonga chorig' qul qilib jo'natadi va qolgan aholini har bir Mo'g'ul askariga, demak, bo'lib taqsimlab chiqadi. Bugungi mavzumiz shu yerda yakuniga yetadi. Biz sizlar bilan keyingi darsda Mo'g'ullarning Jaloliddinga qarshi olib borgan kurashi yoki Jaloliddin Mo'g'ullarga qarshi kurashi va Jaloliddin jasorati haqida gaplashamiz. Shuning bilan mavzumiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.